Assalomu alaykum, qadrli kitobxonlar. Zomin tuman axborot kutubxona markazi sizlarning havolangizga Onore de Balzak qalamiga mansub Go'yo ota romanini taqdim etadi. Go'yo ota romani 1834-yil yozilgan. O'zbek tiliga Sulton Muhammadjonov tomonidan tarjima qilingan. Asarda Go'yo ismli shaxsning fojiali hayoti aks etadi. Adib birgina oila misolida butun fransuz jamiyatining chirkinligi, odamlar pul uchun, obro', mansab uchun hech narsadan qaytmasliklarini, ular uchun oilaning hech qanday ahamiyati yo'q ekanini ko'rsatib bergan. Go'yo ota sobiq tadbirkor, sarmoyador shaxs. U rafiqasi vafotidan so'ng butun hayotini, bor mehrini, qalb qo'rini ikki qizi Anastaziya va Delfinaga bag'ishlaydi. Ular malikalardek voyaga yetkazadi. Afsuski, qizlar bemehr chiqadi. Ularga faqatgina otasining pullari kerak edi, xolos. Ejen de Rastinyak shaharga o'qish maqsadida kelgan huquqshunoslik fakulteti talabasi. Oddiy oilaning farzandi bo'lgan Ejen shaharda yashash, obro' orttirishning yagona yo'li kiborlar jamiyatiga yaqinlashish deb hisoblaydi. Shu sabab o'zining uzoq qarindoshi Debossean xonimdan maslahat oladi. Ejen endi Go'yo otaning boy, badavlat qizlari bilan tanishadi. Go'yo otaning qizi ekanini keyinchalik bilib qoladi. Lekin ko'zini mol-dunyo ko'r qilgan, qanday qilib bo'lmasin boyish orzusida bo'lgan yigitcha bu ikkala bemehr qizning harakatlarini ko'rib afsuslanadi. Har ikki qiz ham oilali, farzandlari bor. Lekin shunga qaramay, ular turli ballarga borishni, maishat qilishni, qimmatbaho taqinchoqlar taqishni, ma'shuqalar bilan qimor o'ynashni sevadilar. Ma'shuqalardan ajralib qolmaslik uchun bor budini berishga tayyorlar. Ularning barcha qarzlarini sho'rlik Go'yo ota to'laydi. O'zi bir xaroba uyda ijarada tursa-da, qizlari uchun eng oxirgi pullarni ham berishga rozi. Muhimi, bir on bo'lsa ham qizlarini ko'rishni istaydi. Lekin qizlari otasidan or qiladi. Ko'cha-ko'yda u bilan ko'rishishni yoqtirishmaydi. Ammo boshlariga tashvish tushsa, darrov otasi yoniga borishadi. Mana qizlarining haqiqiy aksi. Ejen bu voqealarni ko'rib eziladi. Kasalmand otaga yordam beradi. Vafot etganda esa qizlari o'rniga o'zi dafn marosimini o'tkazadi. Bu nonko'r qizlar hatto otasi bir necha marta chaqirishiga qaramasdan o'limi oldidan bir marta ham ko'rishga kelmaydi. Dafn marosimiga esa xizmatkorlarni jo'natishadi. Ushbu asar orqali kitobxon 19-asr fransuz jamiyati bilan tanishadi va bu jamiyatning illatlari, nafs, mol, dunyo odamlarni ne ko'yga solganligining guvohi bo'ladi. Asarda oilalarning barbod bo'layotgani, ming yillik qadriyatlar so'nayotgani ta'sirli tarzda yoritilgan.